Yevropa davlatlari dronlar voleybol o'ynamoqda. Rivojlanish ancha tez. Bizda hatto dronlardan foydalanish ham mumkin emas. Расул Кушербаев президентликка номзодини қўядими деган саволга нуқта қўйди. Менда бунақа ният йўқ ва мен буни адашмасдан 5-6 марта яна айтяпман. Биринчидан, бунга хоҳиш йўқ. Икинчидан, ёш етмайди. Ва учинчидан, бунга инсонда uzoq yillik mehnat tajribasi, salohiyat, bilim bo'lishi kerak. Va men bugungi kunda yurtdoshlarimizda shunday bir agar ijobiy ma'noda fikrlar men haqimda paydo bo'lgan bo'lsa, men bu bo'lgan fikrlar, bu o'zgarishlarni avvalo amaldagi davlat rahbarini olib borayotgan siyosati, deputatlarga qaratayotgan e'tibori va ochiqlik, oshkoralik bo'yicha yaratib bergan sharoitida natijasi deb bilaman. Va bugungi kunda prezidentimizni bu yo'lda men to'liq qo'llab-quvvatlayman. Amaldagi davlat rahbari. Shuning uchun yana bir marta ko'pchilikka eslatma sifatida aytmoqchi edimki, menda bunday xohish, bunday fikrlar yo'q. Hududga Toshkentning ishkali sababi ochildi. Shu yilning 23-24 fevral kunlari ijtimoiy tarmoqlarda iste'molchilarning tabiiy gaz ta'minotidan uzilib qo'yilganligi hamda elektron gaz hisoblagich o'rnatilgan xonadonlarda gazning avtomatik tarzda o'chib qolish va to'lov mavjud bo'lganiga qaramay, tarmoqqa qayta ulanish muammolari ko'plab keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Aholi gaz ta'minot idoralarida erta tongdan kechgacha navbatda tursa ham muammosi hal bo'lmay qolgani uchun bunday e'tiroz bildirishga majbur bo'lgan. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha agentlik o'z vakolati doirasida Toshkent viloyatining Toshkent va Yangiyo'l tumanlaridagi vaziyatni joyiga chiqqan holda o'rganib, muammolarni bartaraf qilish yuzasidan bir qator tezkor tadbirlarni amalga oshirgan. Muammo sabablarini o'rgangan holda agentlikning Toshkent viloyati hududiy tuzilmasi tomonidan hudud gaz Toshkent gaz ta'minoti filialiga tabiiy gazni yetkazib berishda iste'molchilarning ortiqcha ovoragarchiligiga sabab bo'luvchi omillarni tezkor ravishda bartaraf qilish to'g'risida so'rov xati yuborildi va shu kunning o'zida 150 nafarga yaqin iste'molchilarni gaz ta'minotiga qayta ulanishiga amaliy yordam ko'rsatildi. Bundan tashqari iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi o'rnatilgan elektron gaz hisoblagichlarining avtomatik tarzda o'chib qolishi bo'yicha murojaatlarni o'rganish doirasida elektron gaz hisoblagichlarini o'rnatish jarayonida dalolatnomalar noto'g'ri rasmiylashtirilgani va mazkur dalolatnoma asosida bazaga ma'lumotlar noto'g'ri kiritilganini aniqladi. Buning oqibatida bir nechta xonadondagi hisoblagichlar bo'yicha seriya raqami bazaga bir xil kiritilgan bo'lib, bu holat bitta qarzdor abonent bilan bir qatorda boshqa haqdor abonentlarning ham tarmoqdan o'chirilishiga olib kelmoqda. Xayrulla Bozorov xorijda o'qigan yoshlarga ish taklif qilmoqda. Farg'ona viloyati hokimligi tomonidan kadrlar tanlovi e'lon qilindi. Qayd etilishicha ushbu tanlov viloyat hokimi Xayrulla Bozorov tashabbusi bilan o'tkazilmoqda. Tanlovda xorijiy oliy ta'lim muassasalarida yoki O'zbekistondagi xorijiy oliygohlar filiallarida ta'lim olgan rus, ingliz va boshqa chet tillarini biladigan 35 yoshgacha bo'lgan mutaxassislar ishtirok etishi mumkin. Tanlovda ishtirok etish istagida bo'lgan yoshlardan Telegram tarmog'ida ishga tushirilgan maxsus bot orqali o'zlari haqidagi ma'lumotlarni viloyat hokimligiga taqdim etishi so'ralgan. Har bir ishtirokchi bilan bevosita muloqot o'tkaziladi. Ularning bilim va tajribalaridan to'la foydalanish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish, mas'uliyatli lavozimlar va rahbarlik ishlariga jalb etish bo'yicha ish tashkil etiladi. Qamoqdan qochish 25 kishining o'limi bilan tugadi. Gaita poytaxti Port-au-Prince'dagi Croix-de-Buque qamoqxonasidan 400 dan ziyod mahkum qochib ketgan. Qochish oqibatida 25 kishi, jumladan qamoqxona direktori halok bo'lgan. Ular orasida qochqin mahkumlar tomonidan o'ldirilgan o'tkinchilar ham bor. Qochganlar orasida mahalliy jinoiy to'da yetakchisi Arnel Jozef ham bo'lgan. Oradan bir necha soat o'tib, u politsiya tomonidan otib o'ldirilgan. Voqea bo'yicha tafsilotlar oxirigacha ochilgan emas. Guvohlar avvalgi o'q ovozlarini eshitishgan, so'ng ko'chalarda mahkumlarga duch kelishgan. Qamoqxonaga qo'shni kiyim-kechak do'kon egasi mahkumlar uning mollarini talab ketganini ma'lum qilgan. Croix-de-Buque qamoqxonasi ko'pi bilan 872 mahkumni sig'diradi. Biroq Gaiti hukumati bayonotiga ko'ra, qochish voqeasidan oldin bu yerda 1,5 ming nafar jinoyatchi saqlangan. Kuvaytlik milliarder Nosir Al-Xarofiy vafot etdi va uning o'limidan so'ng undan qolgan boyliklar. Oxirgi rasmga e'tibor bering. Xulosa qiling. Kuman muloqotni to'xtatishga majbur bo'ldi.
Barselona bosh murabbiyi Ronald Koeman matbuot anjumani muddatidan oldin yakunladi. Savollarga javob berayotganda mutaxassisning burnidan qon ketgan. Qon ketishi to'xtamagach, u jurnalistlar bilan muloqotni to'xtatishga majbur bo'lgan. Bu vaqtda Koeman klubdagi kelajagi haqidagi savolga javob berib, Barselona ustozi doimo katta bosim ostida ekanligini ta'kidlagan edi. Komanda bunday holatni birinchi marta sodir bo'layotgani yo'q. Avvalroq ham matbuot anjumani paytida uning burnidan qon ketgan edi. Rossiyada 100 dan ortiq kishi suvdan zaharlandi. Rossiyaning Krasnoyarsk o'lkasida joriy yilning yanvar oyi oxiri va fevral oyi boshlarida ommaviy suvdan zaharlanish holatlari kuzatildi. Natijada deyarli 160 kishi zararlangan. Ta'kidlanishicha, bo'limning hududiy boshqarmasi Krasnoyarskning Oktyabrskiy tumani aholisi o'rtasida o'tkir ichak infeksiyasi holatlarining sanitariya-epidemiologiya tekshiruvini yakunlagan. Unga ko'ra, 31 yanvardan 6 fevralgacha zaharlanish 158 kishida, shu jumladan 90 ta bolada qayd etilgan. Ta'kidlanishicha, bo'lim Kraskom suv ta'minot korxonasida sanitariya-epidemiologiya me'yorlari va qoidalarining buzilishini aniqlagan. Bu esa kasallik o'chog'ini shakllantirishga yordam bergan bo'lishi mumkin. Президент yosh o'qituvchini qo'llab-quvvatladi. Qayerda doktorantsiz? Himoya qildim, yaqinda diplomni. Qaysi fan, nima yo'nalish bo'yicha? Ingliz tili bo'yicha. Voy, molodes. Sizga bitta topshiriq Musayev bilan birgalikda Zarifovga topshiriq. Shu ingliz tilini o'rgatish bo'yicha rahbar bayoq bo'ladi. Musayev. Buxoro viloyatida ingliz tilini begzod o'rgatish bo'yicha qaror qabul qilasan. Oylik berasan, tayiga mashin berasan, hamma ko'rsin yoshlarga qancha e'tiborligimizni. Ko'rasizlar, boshqa viloyatda katta odamni qo'yganing bilan otingiz nima sizdi? Nozimaxonlikmi? Nozimaxon qilgan ishi yil yakuni bo'yicha hammaga o'rnak bo'ladi. Men bunga ishonaman. 2021-yilda g'alla va paxta maydonlari qisqartiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030-yillarga mo'ljallangan strategiyasida belgilangan vazifalarni 2021-yilda amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 23-oktyabrdagi O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini rivojlantirishning 2020-2030-yillarga mo'ljallangan strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida ushbu qaror qabul qilindi. Bahodir Bobusmon va Dilshodbek finalga chiqdi. Shahobiddin Zoirov hindistonlikka yutqazdi. Bolgariyaning Sofiya shahrida boks bo'yicha Strange 2021 musobaqasi bo'lib o'tmoqda. 26 fevral kuni o'zbekistonlik bokschilar o'z janglarini o'tkazdi. Bahodir Jalolov, Bobusmon Baturov va Dilshodbek Ro'zmetov yarim final bahslarida raqiblarini mag'lub etib finalga yo'llanma oldi. Shahobiddin Zoirov esa hindistonlik bokschiga yutqazib qo'ydi va bronza medali bilan kifoyalandi. Shuningdek, Asad Xo'ja Moydin Xo'jayev jarohat tufayli yarim final jangida qatnasha olmadi. 69 kg Navbahor Hamidova Anna Lisenko, 52 kg Shahobiddin Zoirov Dipak Kumar bir tur hisobida. 63 kg bo'yicha Asad Xo'ja Moydin Xo'jayev Aleksandr Parashov. Moydin Xo'jayev jarohat sabab jangda ishtirok etmagan. 69 kg bo'yicha Bobusmon Baturov Bora Navin 5-0. 81 kg Dilshodbek Ro'zmetov Maksim Kots 5-0. 91 kg Bahodir Jalolov Gurgen Avanisyan 4-1.